Assalomu alaykum, Nova mebel obunachilar. Mana Surxondaryo, Termiz tumaniga ajoyib bo'lgan olti eshikli спальный набор imizni установка qilib berdik akamizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akajon, mebelimiz sifati yaxshimi? Sifati gap yo'q. Hamma narsasi joy joyida. Hamma narsasi joy joyida, videodagidek. 7600 nomerdagi Navruz akaga salom yo'llang. Navruz aka, rahmat aka. Hammasi aytganingizdek чётко bo'ldi. Nasib, inshaalloh, endi bundan buyog'iga ham boshqa mebellarni заказ qilib qolamiz. Qani, yuring, narigi xonani ham bir ko'rsating, shifonerni. Mana Aka, shifoner. Shifonerlari ham videodagidek xuddi o'zidan keldi, aka. Mexanizmlari ham чётко. Hamma joyi законно. Hali uyda remont bor, tugamagach shunda qo'yib qo'ydik просто. Rahmat lekin. Aka, ko'nglingiz to'ldimi? 100%, aka. Arzon va sifatli mebellar ekanmi? Gap yo'q. Sifati. Sifatiga gap yo'q, narxi ham qulay. Доставка ham o'z vaqtida, aytilgan vaqtida joyida yetib keldi. Rahmat aytamiz hammaga. Aka, sog' bo'ling, baxtli bo'ling. Rahmat.